Ushbu qizni va uning o'ynashini yaxshilab tanib oling. Nimaga? Sababini hozir video orqali o'zingizlar ko'rib bilib olasizlar. Aziz vatandoshlar, videoni boshlamasdan sizlardan like bosishingizni iltimos qilaman. Nimaga? Sababi hozir videoni ko'rib, bu videoni o'zingizlar tarqatgingizlar keladi. Telegram gruppalarga otasizlar va komment yozasizlar. O'shaning uchun oldindan like so'rab qo'yapmanki, o'sha yozgan fikringizlarni aynan o'sha qiz o'qib ko'rib chiqishlik uchun videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiev va siz ayni onda Max Madiev kanaldasiz. Agar bu kanalga mehmon bo'lib yoki obuna bo'lmasdan atelatdan ko'rayotgan bo'lsangiz, iltimos ichingizdagi shaytonga quloq solmasdan like, obuna bo'laring. Sababi insondan insonga yaxshilik qoladi va inson bir narsani o'rganib bilib oladi. O'shaning uchun iltimos obuna bo'lib qo'ying. Sizga zarari tegmaydi. Foydasi esa deyadiki, zarari tegmaydi. Xo'p, aziz yurtdoshlar, bugungi mavzu o'sha bir qizni tanib oling deb nomlangan va hozir nimagaligini o'zingizlar bilib olasizlar. Bundan oldingi videoyimda bir pasport ko'rsatgan edim. Hozir bu pasportni yana ko'rishingiz mumkin. Bu bola ham o'sha qizlar tomonidan topilgan edi, lekin bu bolaning aybi yo'qligi aniqlandi. Bu bolani surishtirdik, tayinga yetdik. Bu bola prosta o'shalar pasportini olib bu bolani shantaj qilishgan ekan. Hozir o'zingizlar hammasini videoda ham bir ko'rasizlar. Bu qizni mish qilib yuribdi. Qanaqa oldidagi o'ynash kim, qayerli ism, hammasini o'zingizlar video davomida ko'rib bilib olasizlar. Bu arada eslatma, agar siz fikr yozmoqchi bo'lsangiz, kommentariyaga o'z nima deydi, savolingizni yoki javoblaringizni yozmoqchi bo'lsangiz, sizlar uchun 7/24 soat ochiq mardu maydon, bemalol fikrlaringizni qoldiringlar. Chunki bu videoda aynan hozir ko'rib turibdi o'sha qiz va unga o'xshagan minglab qizlar tomosha qilyapti. Hammasi o'qib chiqadi. Marhamat. O'sha ishlar bilan inshaalloh konsul tomonga yo'l oldik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz dindoshlar, aziz vatandoshlar, aziz qadrdonlar va bizni ashaddiy muxlislarimiz, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Xudo xolasa hozir mana konsulga yaqinlashib kelyapman. Qani kirib mana shu zamonaga qilib aytganda mana shu mashinniklarni hamma danniklarni inshaalloh beramiz. Xudo xolasa roziska beramiz. Maqsad, ba'zi bir insonlar aytishi mumkinki, qo'ying endi, bu ham musulmon, bu ham birodarimiz, xato qilishi mumkin deyishi mumkinda, endi bunaqa nimalar ham bo'ladi-ku kommentariyalar ham. To'g'ri, bu gaplarni bularni tushunaman, men ham o'ylayman. Kelinglar, na gumon qilaylik, na boshqa qilaylik, qonun oldida hamma jazosini olsin, shunaqa to'g'ri qilaylik. Keyin ertaga albatta Allohni oldida javobgar bo'ladi u, bilaman bu narsani. Lekin buni agar bugun qilmasak aziz do'stlar, ertaga bunaqa badbaxtlar ko'payib ketadi. Bunaqa ishni qilmasak, mana shu oxirigacha yetkazmasak buni, ular yana boshqa odamlarni aldaydi. Odamlarni ko'zini ochish kerakki, boshqa bu ishlar qaytarilmasin, to'g'rimi? Aziz do'stlar, ha de bular harom yeyaversa, harom ishni qilaversa, endi bechora bir, albatta bir kambag'al, bir faqir bechora odam rahmdil bo'ladi. Hamma narsaga rahmi keladi. Shularni aldaydi xolos ular. To'g'rimi yo birorta boyni aldaydimi? Yo, boyni cho'ntagidan bir tiyin pul chiqmaydi. Aziz do'stlar, mana konsulga yaqinlashib keldim, xolosa. Qani hozir kirib bularni ham suhbatini olamiz. Qani bular davlatni xodimlari, bizni fuqarolarni qanday bular qani zashita qiladi? Bunaqa nohaq insonlarda qanaqa javob berishadi? Qani hozir ko'ramiz aziz do'stlar. Mana aziz qadrdonlar, keldik Xudo xolasi. Qani bir tosh tushib hozir inshaalloh mana konsuldamiz. Qani sizlar? Mana aziz do'stlar, qayerdamiz, ko'ryapsizlar. Pasolga keldik, konsulga. Qani kirib turib yo'llashamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishlayapti bular? Bilmayman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima bo'ldi pasportingizga? Pasportim yo'qolib ketdi, avtorazbor ishlaydi. Qaysi avtorazbor? Termoy. Sherzod akam bormi ular?
Pasport to'ldirishim kerak. Ana. Ana. Ayting, pasportimni yo'qotganman desangiz, o'zlari nima qiladi? Bular bu tomonda ekan. Hozir kiramiz, ko'ramiz inshaalloh. Mana biz kiramiz, xudo xolasi. Yangi ofislari inshaalloh azil. Kirib ana kim bor ekan? Hiç kim yok şekli. Onu sıfır istemek. Selamun aleyküm. Yaşı mısın ki? Şehzade ki yaşı mısın? Yine sizlerge işimiz düşük kaldı. Selamun aleyküm. Yaşı mısın ki? Soru güzel. Yaşı mısınız? Düzü müsünüz? Yaşı mısınızlar? Bugün yine işimiz İsmi Sardor Bey geldi mi? Bugün eki hizmet kıla sende videonu ver. Şehzadaki işleriz yakışır mı? Çerçeve misiniz? Geldi misiniz? İşler yakışır mı? Çerçeve yürüsüler mi? Olur. İşler bilen misiniz? Allah işlerinizde barakat olsun. Tinçli olsun, zamanlarımız tinç olsun. Şu misafirde yürüyen cemil buradalarımız, apay sevgilerimiz Allah. Bu sıfırlarındasınız. Sizler işlerinizde Allah barakat olsun. Tinç misiniz? Sağolunuz yakışır mısınız? Yürüsü var mı? Her zamanda bir zaman sizlerde bir havar okuramızda. Şu ruhsanız. Şu eğer kanalımızda uzatıp yürüyen olsalarız, belki konu içinde. Sardor Bey maçta oturup, çıralı kıl olsaydı zamanı. Oturup çıda yakın burada da şuna olalım. Yakın sorta alıp, bence oturup kılmına mesela olsaydı zamanı burada. Kıla kalasa, aziz buralarlar. Aziz, bizde muhlislerimiz. Bana biz yine, elbette her bir muamamızdı, her bir Uzbekistan fukarasımız, elbette kuzumuzda konsul, kuzumuzda pasalıklarla bir vaxta müracaat kılarımız, kuzumuz hud bildir kılmazdan, kuzumuz kanun çıkarmazdan, kuzumuz bir cahalımızda kul bulmazdan, bir sizlerle müracaat kılarımız da şey zaten. Şu borularızda şükür kılarımız, elbette rahmet sizlerle. Az yine vaxtlarız mısa, acıra tesler bizden. Yok, ben memnunum. Yakında, şu bir kızımızı kereyefkanında sizge namazını taşadım. Malardı bana şu kızı familyasını neydi? Açıklasan kursayız. İbrahimova. İbrahimova Hurşid Afon, Rasul Onamış Naka. Farhana vilayeti Kuva şehriden tuğulmen bana şu ayağıldı. Video kılıp bir Sardorjon Latipov degen insan şu nom bilen nemege Telegram'da video kılıp cünatken edin ki bana şu ayağıldı. Uçturta ayağlar urgan iken, bana şu halatı ağır, eke yoldan verildi. Video cümletken eti aldım. Bana dedim ki, dalilsiz bunu işe kılmıyorum ben. Siz hiç bu mesela uzizde video kılıp kursatayım. Ben kurdum kuzum bilen deseyiz, yoldan veremiz dedim. Yoldan vermedik. Oradan vakit urkandan ki gün, şu insan yine video kılıp, bana dedim ki, telefon kılıp. Eke şu kızga yoldan vermedik, dünyadan uçtu dedi. Doğrusu indi, biz bilesiydi halkımızga yoldan vermesen kafa bulamız. Doğrusu kafa bulup, video kılıp, kanalımda koyup yordam verdik. Yordam verdik, bana pasportları taşıdım sizge yana, uşanı kursayız, bana şu pasportları taşıp, bana şuna video kılıp, pullarda yığıp verdim, şu bilen yol uğraşıp, dalil kılıp vermedim ben de. Ben bunlarda, hakkıda bunlarda uğru yok ki, boşka değilim ben. Lekin ben hiç kalk, bunlardan kiyin, videonu belgenden kiyin, pullu belgenden kiyin, hiç kumudum tuğ kurmadı ki şu hakikaten rost. Bunlarda dedim ki iltimas hiç bulmasa video kılıp beri olmasayız. Menge priçine simetri kılıp cüneteyim, ben iş olmayayım. Halk iş olmasın. Bunun hakkasından yazılar, talaşlar bulmasın, cancalar bulmasın dediğin yaptı kıldım. Şu nesillerde bir an var mı bir çare, bir an nesil var mı şu kanunun hırı kılsak şeyler dedi mesela. Başka insanlar şunu kaytarmaz diye düşün. Rahmat Kovaki, o yüzden ben çok marutaba tekrarlayayım ben de. Üçreşürlerle, fukaralarımızla sohbetleşken de, başka meselelerden çok bunu çerçevesinden yapmışsan çerçevesinden toplamayayım ben.
Har doim har qanday holatda O'zbekiston Respublikasining chet el davlatidagi vakolatxonalari bor. Mana u Novosibirskda ham bosh konsulxona bor, yaqinda mana tashqi mehnat migratsiya agentligining vakolatxonasi ochildi. Shularga murojaat qilish kerak. Ayniqsa Gruz 200 deymiz, ya'ni 100 deymiz, maytni vatanga qaytarish to'g'risida ham tegishli tartib qonun qoidalari bor. Shuning uchun har qanday holatda ma'lumotlarimki davlat idoralariga murojaat qilinsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Sababi biz o'zimiz orqali, ya'ni har bitta hududdan, Rossiyaning har bir hududida biz o'zimizni o'zbek diasporasi faoliyati yo'lga qo'yilgan rasmiy. Ular orqali biz masalaga oydinlik kiritish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bundan tashqari bizda kerakli mutaxassislar bor, kerakli yuristlar bor, hamma narsaga xulosa berish uchun, hamma masalaga xulosa berish uchun, yo'l ko'rsatish uchun mutaxassislar faoliyat olib boradi. O'shanga aka, avvalo buni dastlabki boshlanish jarayoni o'zidan to'g'ri bo'lgan. To'g'risida, to'g'risini gapirish kerak. Nimaga noto'g'ri bo'lgan? Birinchidan, aytaylik, kaltaklangan bo'lsa yoki tan jarohati olgan bo'lsa, marhamat, huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bor. Organ xodimlari bor. Hamma joyda bor. Shunga murojaat qilish kerak. Ikkinchidan, endi aka, bunaqangi insonlar juda ham ko'p. Ko'p bizdan oldin ham bo'lgan, aka hozir ham bo'lyapti. Men o'ylaymanki, bundan keyin ham bunaqangi bir-birini aldaydiganlar bo'lsa kerak. Bunga endi hech kim haqqi yo'q. Aytaylik, samosud qilishga hech kim haqqi yo'q. Endi biz hozir ma'lumotlarni oldik, ham ma'lumotlarni berdingiz, tegishli tartibda hozir rasmiylashtiramiz murojaatingizni. Belgilangan tartib asosida bularga demak chora ko'rish ko'rmasligini sudga demak qoldiramiz. Masalanda qonunlarga aslida ko'rish kerak. Qayerdan bular, nima uchun yosh bolalarda sherzodaka bular yosh bolalar hali. Bu agar bunaqa yoshlar kelajagimizda yoshlari shunaqa qilsa davlatimizda kelajak qanday bo'ladi? Shuni o'shaning uchun bu ishlarda boshqa yoshlarimiz, boshqa bolalar qaytarmasligi uchun men xohlaymanki, bunga chiroyli qilib chora ko'rsalaringiz. Qonun doirasida albatta har bir qonunni buzgan inson jazo ko'rishi mumkin, albatta. Jazosini olmaydi, lekin samosud qilishga haqqimiz yo'q. Albatta, men o'shaning uchun buni siz aybingiz yo'q deb hech qachon ayta olmayman. Buni ko'rib chiqsa, muvozaq qiluvchi idora va sud organi, demak, bu qarorni qabul qiladi. Mening bunga haqqim yo'q, lekin belgilangan tartibda aka murojaatingizni ko'rib chiqaman. Yana bir bor edim sizni iltimos, mana sizni ko'p podpischilaringiz bor, bilaman, kuzatib boraman kanalingizni. Sizni iltimos, hammaga qiziqing. Shunaqangi holatlar bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri bemalol murojaat qilishsin. Qilishsin. Har qanday holat bo'lsa. Yana bir marta shu obunachilarimizga bunga murojaat qilib, nimaga bunaqangi bir aldaydiganlar ko'payib ketadi. Sababi ko'payib ketishi sababi shuna to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilmaganligida. To'g'ridan-to'g'ri murojaat qilganda biz qonun qoidasini, tartib qoidasini tushuntirardik, hal qilishga yordam berardik. Yana bitta nima savol berar, savol bas endi shuni hozirgi mana shu qizimiz haqida bu haqiqatan o'lganmi, o'lmaganmi, tirikmi, yo'qmi bu Moskvada bo'lgan voqea. Shuni bilishda bir iloji bormi? Tekshirib o'tkazib, shuni bilishda iloji bormi? Albatta, ha. Men qancha murojaat qildim, hech kim yozmadi kommentariyadaki mana shu tirik yoki mana shu rost, mana shu haqiqatan o'lgan. Bittasi yozibdi, dalil yo'q. Lekin mana shu dalil bo'lib, mana shu haqiqatan agar bular yordam bergan bo'lsa, mayli, men xursandman. Lekin agar mana shuncha pulni ozgina endi pul ozgina bo'lsa ham baribir agar 1000 so'mda birovni pulini harom yesang, bu endi bora-bora katta bo'lib ketadi-da endi. Shu nimalar ham bor-ku, haligi o'g'rilar ham birinchi 1 so'mda o'g'irlaydi, keyin 2 so'm shunaqa bo'lib katta o'g'ri bo'lib ketadi-da. Bular ham yoshlar ham shunaqa chora qilmasak, bularni nimasini ko'rmasak, bular katta bo'lib ketadi. Katta o'g'ri bo'lib ketadi. Vatanimizga qayerdan san O'zbekistondan, sharmanda bizga o'zimizda sharmanda biz men buni xohlamayman. Men xohlamayman shu vatanimizni, vatandoshlarimizni. Mana shu begona yurtda yurgan o'zbek, tojik kim bo'lmasin, O'zbekiston xalqini, fuqarolarni, o'zimizni musulmon xalqini begona nimalar, masalan, ruslar, boshqalar ko'rib havas qilsinki, mana shularni bizni ko'rib, masalan, mana shu insonlar qayerda bo'lsa, mana shu yaxshi insonlar deysin. Yoki ishonib nima qilasiz? Mana shunaqa qilishib, bunaqa o'g'irlik ishlari yoki boshqa ishlarni qilishsa, menimcha
hiç kimizga ishonmay qoladi, hech kim ishonmay qoladi. Da, albatta biz o'zbek milliy urf-odatlarimizdan biri farzandlarimizni tarbiyalash, hali o'sib kelayotgan yoshlarimizni to'g'ri yo'lga boshlash. Bunga ming qatla shukr. Alhamdulillah. Ota-bobolarimiz, men eslayman, ota-bobolarimiz. Ota-bobolar ham hamma-hammalari, demak, haqiqiy o'zbek xalqini umuman o'sha xalqimizni mehnat qilib o'tish, mehnat qilib halol pok nom topishga, mehnatdan qochmaslikka, to'g'ri yo'ldan yurishlikka, shunga o'xshagan kabi bir ezgu fazilatlarga yo'naltirilgan. Hammadan va bundan tashqari butun dunyoda o'zbek xalqi haqida, o'zbek xalqining mehnatkashligi, o'zbek xalqining halolligi haqida, demak, don taralgan. Mana shunaqangi bitta ikkita endi guruch qurmaysiz bo'lmaydi deganda, bitta ikkita mana shunaqangi yovuz niyatdagi fuqarolarga iltimos qilaman, xalqimizni nomiga dog' tushirmaslik shart. Hamma ishlar demak o'zini oydinlik kiritiladi, hammasi aniqlik kiritiladi, hech qanday ish demak yopib qolib ketmaydi. Albatta tegishli odamlar tegishli jazosini olsa kerak. Shu oxirida mana shu fuqarolarimiz agar musofir shaharlarda bo'lsa, muhojirlar desak, agar mabodo sizlarni mana Sibir okrugidagi sizlarni telefonlaringizni bilishmasa yoki biron muammoga muammoga kelib, o'sha narsalarni hal qila olmasa, shularga bir o'zingizning nomerlaringizni yana bir marta har safar aytgansiz, yana bir marta aytib qo'ysangiz, telefonimiz yoniq, har doim kurgosuz. Kecha kunduz 24 soat demak bizning telefonimiz yoniq. Telefonimiz demak 8913 735 0707. Mana shu nomerlarga bemalol aziz fuqarolar, aziz vatandoshlarimiz murojaat qilaverasizlar. Har safar sizlar mendan avtobus masalasi yoki poyezd masalasi yoki samolyot masalasini so'raysizlar. Aziz do'stlar, mana shu masalada o'rnida aytib qo'yishim kerak-ki, transportlarga bosh masxonaning aloqasi yo'q. Avtobusga, poyezdga, samolyotga. Hammasi ochiq bo'lgan. Ha. Samolyot ochiq bo'lganligini transport vazirligi tomonidan belgilangan tashkilotlar o'z shug'ullanadi. Menga ham shuni ko'p savol berishadi, narxlari boshqa endi. Mayli, men xalqim uchun agar xizmat qiladigan bo'lsa, men hamma joyga borib, hattoki o'zim ham nimada kassaga borib, narxlarni ham bildim, minnat emas. Shuni aytmoqchimanki, yo'l masalasiga, shu poyezd yo'li yoki avtobus bunaqa masalasiga hozircha savol bermay turinglar. Men bilamanki, sizlar bizdan yaxshiroq bilasizlar. Har qachon ochilishi, faqat duo qilinglar ochilsin. Sizlarga kattakon rahmat, vaqtlaringizni biz uchun ajratgan sherika Alloh baraka tushkunligiga. Rahmat sizlarga va obunachilar, xudo xolasa sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Aziz do'stlar, bu ishni mana xudo xolasa ularga topshirdik inshaalloh. Agar ular noqonuniy ish qilgan bo'lsa, albatta qonun doirasida jazo oladi inshaalloh. Qilgan qilmishiga albatta jazosini oladi inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Xo'p, bu videoda undan oldin bir chiqardim. Nima bo'ldi o'zi? Aslida men bunday videolar chiqarmayman. Bunday videolarga iloji boricha aralashmayman. Ya'ni qaysi ma'noda yordam video? Sababi shunaqa sharafsiz, iflos insonlar bor. Ba'zida ba'zi bir blogerlar ham shunaqa, men endi hozir kim to'chnisi, qanday deb aytmayman, lekin bunaqa insonlar ham bor. Xalq pulini olib, xalqdan yordam so'rab, yig'ib, bittiktasi hatto O'zbekistonda ushaldi, bittiktasini bizdan surishtirishdi. Buni tanisammi boshqa deb. Ya'ni bunaqalarda davlat ham bilib turibdi. Prekrasniy, xudo xolasa ettingni ushaydi. Nimaga? Sababi xalqdan pulni yig'ib turib, o'sha aytaylik kasalga yoki boshqaga bermasdan o'zi yeb yuribdi. Bunaqa ifloslarni bu dunyoda qonun taraflama ham javobi bo'ladi. Agar qochib ketdim yoki bilishmadi deydigan bo'lsa, nargi dunyoda alohida javob beradi. Bu dunyoda ham xudo xolasa buni javobgarligi bor. Bunaqa sharafsiz insonlarni to'g'risi Alloh nari qilsin sizdan mendan. Bir qiz chiqibdi o'sha akamizga aytishlariga qaraganda pul so'ragan, aka o'lyapti, yordam bering deb. Bu inson ham pul yiqqan. Endi farqi yo'qda, kimdir aytaylik 1000 rubl bergan, kimdir 2000 rubl bergan. Oz bo'lsa-da o'sha 500-600 dollar pul yig'ilgan. Adashmayotgan bo'lsa, balki undan ham ko'pdir. Endi 500-600 dollar ham aziz vatandoshlar, O'zbekistonda 5 kishining oyligi, Turkiyada yoki u yerda ham 2 kishining oyligi, uya-buyaga. Patologiya bitta odamning oyligi baribir. Bitta odam unga 1 oy ishlaydi, ertamandan kechgacha. O'shani pulni yig'ib turib, bu qiz o'lyapti deb yolg'on gapirib, sekin yo'qib ketgan. Orada bu qizni taniydiganlar yozgan,
u qizi yolg'onchiligini, mashinaligini, hatto o'lmayotganligini yozib qoldirishgan. Endi bu qiz kelgan yozishda boshqa qildi, qochib ketgan, telefonlarni o'chirib cho'rnik qilishib olgan, pullarni olishib olgan. E'tiborli bo'lishingizlarni, har doim videoyimda gapirganman, men meni yomon ko'rib qolsa ham, dushmanim ko'paysa ham, har doim sizlarni o'ylab video chiqarganman. Xo'p, ayjir toshlar, siz ham o'zingiz fikringizni bemalol yozib qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiev bo'ldi. Kelgusi videolar orqali ko'rishuncha xayr deb qolaman. O'zingizni ehtiyot qiling. Sizlar bilan har doim men bo'ldim, Muhammadjon Madiev. Xayr.